haqiqatda o'sha o'n ikkita oy bo'ladigan bo'lsa har bir oyda o'ziga yarasha tarixiy voqea va har birida o'ziga yarasha nafl ibodatlar dinimiz tomonidan taklif qilinadi alloh taolo qur'oni karimda billahi shaytonir auill ya'ni men jin bilan insonlarni ibodat qilish uchun yaratdim deydi demak inson nima uchun yaralganiga mana shu oyatdan o'zi namuna ibodatdan mibrat faqatgina namoz emas demak hayriya ehson ham ibodat gunohdan tiyilish ham ibodat bir insonni mushkulini oson qilish ham ibodat o'zidan yaxshi bir iz qolish asar qoldirish va shu bilan birga namoz ham ibodat demak alloh taolo mana shu yil o'n ikki oyni musulmonni ibodat bilan o'tkazishligini iroda qilgan boshqa bir oyatda esa azu billahi mina shaytonir rojim ya'ni alloh taolo o'lim va tiriklikni yaratdi va sizlardan qaysi biringiz go'zal amal qilasiz dedi bizni o'zi yaralishimizdan maqsad shu bu dunyoni go'zalligi musulmonlarning ibodati bilan xayrli amallari bilan qo'llarni bir biriga yaxshilikni cho'zish bilan bo'ladi ana shu ma'noda tafakkur qiladigan bo'lsak alloh taolo bizga mehribonlik qilyapti deylik dunyoda bizga eng mehribon bo'lgan zot kim desa hamma ayta oladiki ota onam deydi ota hmm. onamiz bizga jonni berishlikka hatto tayyor shu ota onamiz bizni har kun ko'rgisi keladi alohida yashasak ham birga yashasak ham har kun bizni yuzimizga qaragisi keladi chunki mehribonda lekin ulardanda mehribon bo'lgan zot bor u robbimiz hmm. robbimiz bir kunda biz bilan besh marhal ko'rishni xohlaydi va undan tashqari taqarrub bo'lish uchun undanda ziyoda farz bo'lgan ibodatlardan tashqari bo'lgan naflar bilan ham yaqin bo'lishni xohlaydi bir hayotiy misol keltiradigan bo'lsak deylik ota ona farzandiga mehribonlik qilib bir ilmga bersa yo bir kasbga bersa o'sha ilm kasb uzoqroq bir ota onasidan yaqinlaridan uzoqroq bo'lsa bolaga juda ko'p yoqavermaydi nega ota onamdan uzoqman do'stlarimdan uzoqman deydi va qaysidir ma'noda uni nafsi xohlagan o'n yillardan uzoqlashib qoladi bola o'ylaydiki ota onam menga zulm qilayaptimi deb o'ylaydi aslida ota ona uni ilmga yoki kasbga tahgrib qilishi zulm emas ku uni samarasini bola keyin ko'radi alloh taolo ham bizga biror bir narsani buyurayotgan bo'lsa zulm qilayotgan bo'lmaydi uni hmm. samarasini ko'ramiz albatta hmm. demak bu oilani har birida nafl ro'za tut nafl ibodatlar qil nafl qur'on tilovatlarini qil nafl xayriyalar qilgin degan taklif alloh taoloning mehribonligi hmm. deylik olti oylik bir yoshlik bolamiz bor shu bolamiz dasturxondagi achchiq yoki o'ta qaynoq bo'lgan bir taomga qo'l uzatsa onasi shu taomni bermaydi hmm. har negaki achchiq yoki bo'lmasa u juda qaynoq kuyib qoladi onani shu bolaga yegisi kelgan narsani bermasligi aslida zulmmi yoki mehribonlikmi uh -huh. albatta mehribonlik agar ho'p mayli bolam istayapti deb shu achchig'ni bersa yoki qaynagan narsani bersa aslida onaga bu bolaga nisbatan onani zulmi hisoblanadi alloh taoloni ham bizga bugungi kunda qilayotgan amalimiz buyurayotgan ishlari besh vaqt namoz o'qish bo'lsin ramazon ro'zasini tutish bo'lsin yoki boshqa xayrli amallar bo'lsin birontasini qil deyishligi yoki biz qilmoqchi bo'lsak qaytarishligi nafs xohishlarimizni bu allohni zulmi emas balki mehribonligi hisoblanadi ana shu ma'noda ulamolarimiz xulosa qilishadiki demak har bir qamariy oyni o'ziga yarasha bir nom bilan nomlanishi unda bir ibodat kechalarini o'tkazishlik unda qur'on zikrlari bilan yoki bo'lmasa unda xayr amallar bilan o'tkazishlikdan maqsad shuki banda robbisidan uzilib qolmasin xuddi ota ona bolasi bir qancha oy safarda ketsa uzilib bemor bo'lib qolgani kabi ya'ni banda robbisidan uzilib qolsa demak dunyo ahliga aylanib qolib oxiratni unutib qo'yadi ana bu alloh taoloning mehribonligiki dunyo ishlar bilan mashg'ul bo'lgan banda vaqt topib zikr bilan ibodat bilan o'tkazar ekan robbisi bilan bog'lanadi robbisi bilan bog'lanishi esa uning go'zal hayotiga sabab bo'ladi degan ma'noda xulosa qilganlar xususan biz turgan shabon oyi ham ana shundoq robbimizga taqarrub nafllar bilan besh vaqt namoz o'qish u farzligi aniq lekin biz bu oyda nafl ibodatlarni qilish bilan allohga yanada qarib bandalardan biriga aylanamiz